Ota onangiz uchun eng yaxshi xarid bu, реально shunaqa, chunki hozir salqin tushdi, ota onalarimiz ko'chaga chiqib qimirlamaydi. Shu sababdan eng zo'r narsa bu uyga bitta kreslo olib bersanglar, qon aylanishlari yaxshilanib, kam kasal bo'ladilar. Elegant Massaj nomi, lekin Grand brendiniki. Sifatiga va nima deydi, narxiga gap yo'q. Har xil salonlarga borib ko'rdim, har xillarini nima deydi, test qilib ko'rdim. Eng yoqqani mana shu. Уже ikkinchi marta xarid qilyapmiz bu salondan. Shuning uchun agar menga ishonsanglar, bemalol mana shu ko'rsatilgan nomerga murojaat qilasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка si bor, Toshkent bo'ylab доставка lari bepul. И kelib bu yerda test qilib ko'rsanglar ham bo'ladi. Manzilini Telegramga murojaat qilsanglar, sizlarga lokatsiya tashlab berishadi. Bu salonlari juda yam ko'p. Bu hozir bizga qulay bo'lgan joyga keldik. Так, nima deydi, filiallari ko'p xullas bularda. Aynan mana shu Grandga kelinglar, chunki meni sinovimdan o'tdi, и sifat bo'yicha, и narx bo'yicha номер один. Bularda ham оптом, ham dona sotishadi.